Assalomu alaykum aziz do'stlar. Musofirda yurgan aka-uka singillarim, kelinlar va bijonlar sizlar bilan. Har doimda Hayot Bahmedov. Bugun 15-noyabr kechki soat aka-ukalarim 9:00 ko'rib turganlarda qor yog'ishni boshlayapti. Sizlarga bugun inshaalloh juda ham zo'r shokolad narxida biletlarni o'qib berish harakat qilaman. Hozir kirib, kech bo'lishiga qaramasdan ertangi kunga sizlar uchun 11 ming rubllik biletlarni kutayotgan insonlar uchun o'qib berish harakat qilaman. Anonda ketdi. İnşallah ishonchli yük tash xizmati. Manzildan manzilgacha Moskva, Moskva oblastlaridan yük olamiz. Musofirdagi insonlar, shub ishonchli bo'lish uchun har bitta inson iloji boricha syomka qilish harakat qilyapman. Ishonchli, tavsiya qilamizmi? Xudo xolasa vatandoshlar mana beringlar yukni ochilmay hammasi upukupga boradi. Qanday bergan bo'lsanglar shunday boradi. Boryapti. Eng ishonchli shuda aka ochilmasa juda zo'r. Nima uchun mana Assalomu alaykum aziz do'stlar, musofir yurtda yurgan aka-uka singillarim, kelinlar va bijonlarim, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov. Bugun aka-ukalarim 15-noyabr. Inshaalloh aka-ukalarim bugungi video maksimal darajada 3 minutgacha boradi. Shu videoda iloji boricha mehnatimizni qadrlagan holatda bir don like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'laman. Juda ko'p insonlar bizga obuna bo'lmasdan videolarimizni ko'rayotgan. Agar malol kelmasa xuddi shunday podpisas degan tugmachani bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Unda bismillahirrohmanirrohim deb boshladim. Xo'p, boshlab o'tmoqchiman. Dekabr oyiga juda ko'p insonlar so'rayapti ekan. Dekabr oyiga 300 rubldan 21 ming rublgacha bo'lyapti. Faqat O'zbekiston havolari 32, 8, 23 ga 5 bagajlar. Yanvar oyi 8400 13800 rublgacha. Fevral oyi 7300 rubldan bir xil narxda hozir payt turibdi. Xo'p, hozirgi o'qib beradigan narxlarim qisqa-qisqa ve hamda aka-ukalarim eng arzon shokolad narxlarida o'qib beraman. Kimdan-kim olmoqchi bo'lsa, ushbu reyslarga biletlar kam qolgan. Birida 15ta, birida 22ta, birida 5tadan bilet qolgan. Shuning uchun iloji boricha ushbu ko'rib ketmoqchi bo'lgan insonlar obязательно sizlarga tegishli. Unda qani ketdi. Damadeda Toshkent 17 noyabr kuni 11 ming rublga 23 ga 5 Redvis aviakompaniyasi bor. Damadeda aka-ukalarim yana Toshkent bor. Aka-ukalarim 16-18 noyabrga 16 ming rublga O'zbekiston havo yo'llarini 32-8. Aynan bu aeroport Damadedovdan ketadi. Sheremetyevo Toshkent bor aka-ukalarim. Bu ham Toshkent, nima uchun Toshkentda o'qiyapsan deydigan insonlar bo'lishi mumkin. 3ta aviakompaniyani 3ta aeroportdan o'qib berish harakat qilyapman. Sheremetyevo Toshkent Aeroflot aviakompaniyasi 18-29 noyabrga 14 ming rubldan 23 ga 10 bagajligi bor. 3 xil variant kimdan-kim ketmoqchi bo'lsa. Xo'p, Vnuko Farg'ona 16200 rubldan Qonoshlar aviakompaniyasi 20 ga 5 bor. Xo'p, uchadigan kunlar qaysi kunlar uka deydigan insonlar uchun 17-dan boshlab 29-gacha bor. Damadedova qarshi aka-ukalarim 16 ming rubldan 16-23-30 noyabrga 23 ga 5 Yamal aviakompaniyasi bor. Hamda Damadedova Samarqand 15 ming rubldan 23 ga 5 bagajli 20-27 noyabrga bor. Aka-ukalarim bunga qo'shimcha Namanganga 19-26 noyabrga 15 ming rubldan 23 ga 5 Yamal aviakompaniyasi bor. Oxirgi o'qib beradiganim Vnuko Navoiy aka-ukalarim 17 hamda 24 noyabrga 13 ming rublga 23 ga 5 bagajligi bor. Agarda ushbu kunlarga bilet olaman deyotgan insonlar bo'lsa, obязательно bizdan bemalol kelib olsanglar bo'ladi yoki dokumentlar yo'q bo'lsa, yoki kelish imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, hozirgi paytda onlayn tarzda bemalol ushbu ko'rib turgan nomerlar orqali bizga ham bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hamda Moskva metro BGV 2-xit hamda Moskva metro Sholkovskiy 3-xitga kelib bilet xarid qilsanglar bo'laveradi. Aka-ukalarim, bu videoda qisqacha qildim chunki sizlarga arzon biletni tezroq chiqarishga harakat qildim. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, Allohga omonat bo'lasiz.